Voy. Bobomurod, o'g'lim, sen buyuk samuray bo'lishing kerak. Sening joying Yaponiyada. Ota, siz nima demoqchisiz, ota? Tushim ekan-ku. Dada, tushimga siz samuray bo'lib kirdingiz, kimonolar bilan ana bu xatni berib ketdingiz menga. Konnichiwa. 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 O'qing qani. Ya, konnichiwadan boshqasini o'qiy olmayman, bu yaponcha yozilgan ekan bu. O'qituvchim, cho'qiraymi? O'qib bilamanmi? O'qish ingliz tili, domla. Aliment to'lamabsiz, chaqiruv qog'ozi. Ya, bu sizni o'zingizni xatingizmi? Ya, eringizga berasiz buni. Kechirasiz. Mana bizani xat. Konnichiwa. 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 Ya, konnichiwa. Ya, qanaqa xatni o'qing? Qolganini tushunmadim, yaponcha ekan. Men ingliz tilida domlaman. Voy, o'qiydigan odam bormi, yo'qmi? Yechimi bor? Yechasizmi? Yeching. Yechishga ketdim. Ey! Mana Nippon Academic Consulting bizga yordam beradi. Samarqand shahrida joylashgan Nippon Academy talabalarga yapon tilini o'rgatib, ularni Yaponiyaga yuborib, borgandan keyin uy-joy bilan ta'minlab, borgan talabalar albatta ishlash huquqiga ega. Hozirgi kungacha biza 5000 tadan ortiq talabalarimiz Yaponiyaga ketgan. Законно, lekin qarangda uni. Na kalla bor, na aql zakovat bor. O'zimiz hammasini noldan o'rgatamiz. Bizni boshqa firmalardan farqimiz va ustunligimiz: talabalarning barcha dokumentlari chiqqandan keyin, vizalari chiqqandan keyin to'lov amalga oshiriladi. Mayli, sog' bo'l. Keisuke Hondaga salom aytasan. Давай, yo'q. Siz ikki qorinla tuqqanmisiz, deyman? Yo'q hali. Endi tug'asiz, qo'llar ketishing. Моя кайф заработан потом и кровью.